Assalomu alaykum qadrli do'stlar, barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda kunning eng muhim va eng zarur sport xabarlarini e'tiboringizga havola qilishda davom etamiz. Dastlab, O'zbekiston milliy terma jamoasining kengaytirilgan tarkibi, yangi nomlar bor. Jahon chempionati qahramonlariga prezident sovg'asi topshirildi. Rossiya terma jamoasi bo'lajak o'yinlar uchun tarkibini e'lon qildi. Nurmagomedov Ibragimovichning chorlovini axlat deb atadi. Barselonaga Villian kerak. Serxio Ramos Barselonaga qarshi o'yinni o'tkazib yuborishi mumkin. Umar Eshmurodov terma jamoaga qo'limdan kelganicha yordam beraman. O'zbekiston milliy terma jamoasining kengaytirilgan tarkibi, yangi nomlar bor. 2-oktyabr kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati 2022 saralash bahslari D guruhidan o'rin olgan uchrashuvlari oldidan Toshkent shahrida yig'inga kirishadi. Ushbu yig'in oldidan yangi murabbiylar shtabi tomonidan kengaytirilgan tarkib e'lon qilindi. Ushbu ro'yxatdan o'rin olgan 28 futbolchi hozirda yangi murabbiylar shtabining kuzatuvi ostida. Dam olish kunlari bo'lib o'tadigan klublar o'rtasidagi o'yinlardan so'ng futbolchilarning jismoniy holati o'rganib chiqiladi va ular terma jamoa yig'iniga kirishadi. Yig'in natijasiga ko'ra bevosita rasmiy uchrashuvlar qaydnomasiga kiritiladigan futbolchilar tanlab olinadi. Darvozabonlar: Sanjar Quvvatov paxtakor, Eldor Suyunov paxtakor, Abdumavlon Abdujalilov bunyodkor. Himoyachilar: Igor Krimes paxtakor, Rustam Ashurmatov Gwangju Janubiy Koreya, Umar Eshmurodov Nasaf, Islom To'xtaxo'jayev Lokomotiv, Sharof Muhiddinov Nasaf, Farrux Sayfiyev paxtakor, Dilshodbek Ahmadaliyev bunyodkor, Hojakbar Alijonov paxtakor, Akbar Ismatullayev metallurg. Yarim himoyachilar: Odiljon Hamrabekov paxtakor, Odil Ahmedov Shanghai Sip Xitoy, Ikrom Maliboyev Seul Janubiy Koreya, Azizjon G'aniyev Nasaf, Oston O'runov Lokomotiv, Jaloliddin Masharipov paxtakor, Lutfulla To'rayev bunyodkor, Sardor Mirzayev Lokomotiv, Otabek Shukurov Sharja Birlashgan Arab Amirliklari, Dostonbek Hamdamov paxtakor, Xurshid G'iyosov bunyodkor, Jamshid Iskandarov Lokomotiv va Jasur Yaxshiboyev AGMK. Hujumchilar: Eldor Shomurodov Rostov Rossiya, Igor Sergeyev paxtakor, Temurxo'ja Abduxoliqov Lokomotiv. Jahon chempionati qahramonlariga prezident sovg'asi topshirildi. Xabaringiz bor, 8-21 sentyabr kunlari Rossiyaning Ekaterinburg shahrida boks bo'yicha jahon chempionati bo'lib o'tdi. Ushbu jahon birinchiligida o'zbekistonlik charm qo'lqop ustalari har qachongidan ham muvaffaqiyatli ishtirok etib, 3 oltin, 1 kumush va 1 bronza medallarini qo'lga kiritishdi. Bu orqali yigitlarimiz jahon chempionatini umumjamoa hisobida 1-o'rinda yakunlashdi. Bugun 30 sentyabr kuni poytaxtimizdagi Olimpiya Shon Shuhrati muzeyida bokschilarimizni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining 1-o'rinbosari, O'zbekiston boks federatsiyasi raisi Achilbay Ramatov, O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi prezidenti Rustam Shoabdurahmonov, jismoniy tarbiya va sport vaziri Dilmurod Nabiyev, sportchi va murabbiylar, ommaviy axborot vositalari xodimlari va boshqalar ishtirok etishdi. Tadbir davomida Achilbay Jumaniyozovich so'zga chiqar ekan, sportchilarimizni qo'lga kiritilgan muvaffaqiyat bilan muborakbod etdi. Ushbu muvaffaqiyat zamirida mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan qaratilayotgan e'tibor turganini alohida qayd etib o'tdi. Shuningdek, erishilgan yutuq bilan to'xtab qolmaslik maqsad qilingan ishni hozircha bir qismigina bajarilganini, Tokio Olimpiadasida bundan-da ulkan zafarlar kutilishini ta'kidladi. Bundan tashqari, tadbir davomida terma jamoamiz murabbiylari Marat Qurbonov, Rahmatjon Ro'zoxunov, bokschi Bahodir Jalolov va Dilshodbek Ro'zmetovlar ham so'zga chiqib, ushbu e'tibordan mamnun ekanliklarini aytishdi. Kelajakda bundan-da yirik muvaffaqiyatlarga erishishlarini qayd etishdi. Shundan so'ng jahon chempionati qahramonlariga prezident sovg'asi, avtomobillar taqdim etildi. Jahon chempionatida oltin medallarni qo'lga kiritgan Shahobiddin Zoirov, Mirazizbek Mirzaxalilov va Bahodir Jalolovlarga Tracker avtomobili. Kumush va bronza medali sohiblari Dilshodbek Ro'zmetovga Gentra, Bobo Usmon Baturovlarga Nexia 3 avtomobillari kalit topshirildi. Shuningdek, terma jamoamizning muvaffaqiyatida o'z hissasini qo'shgan murabbiylarga ham pul mukofotlari taqdim etildi. Rossiya terma jamoasi bo'lajak o'yinlar uchun tarkibini e'lon qildi. Rossiya Euro 2020 saralashi doirasidagi Shotlandiya va Kipr termalariga qarshi o'yinlar uchun tarkibini e'lon qildi. Darvozabonlar:
Маринато Гильерми, Локомотив Москва, Саслан Джанеев, ФК Сочи, Андрей Лунев, Зенит Санкт-Петербург. Хамоячилары Максим Бильяев, Арсенал Тула, Георгий Джикая, Спартак Москва, Вячеслав Коварев, Зенит Санкт-Петербург, Федор Кудрачев, ФК Сочи, Сергей Петров, Краснодар, Андрей Семенов, Ахмат Грозни, Марио Фернандеш, ССК Москва, Дмитрий Чистяков, Ростов, Ростов-на-Дону, ярым хамоячилар Ильят Ахмедов, ССК Москва, Зелимхан Бакаев, Роман Зобнин, Иксхам, Спартак Москва, Дмитрий Баринов, Рафат Джемеладзинов, Иксхам, Локомотив Москва, Александр Головин, Монако Франция, Юрий Жирков, Далер Кузяев, Магомед Аздоев, Хамаса Зенит Санкт-Петербург, Алексей Ионов, Ростов, Ростов-на-Дону, Денис Черешев, Валенсия, Испания. Хужумчилар Артем Дзюба, Зенит Санкт-Петербург, Николай Комниченко, Младе Белеслав, Чехия, Федор Смолов, Локомотив Москва. Нурмагомедов Ибрагимовичнинг чорлауни ахлат деп атады. Лос-Анджелес Гелакси хужумчиси Златан Ибрагимович янги челленд яратганди. У мазкур чорлауни Matrix Challenge деп номлади. Видеода Златанинг жанги суртларидан фойдаланган ҳолда футбол топини ўйнаётганини кўришингиз мумкин. Шунингдек Ибра енгил вазн бўйича UFC чемпиони Хабиб Нурмагомедовга визов ташлади. Ўз навбатида UFC чемпиони Хабиб ҳам Златанга жавоб қайтарди. Buning barchasi axlat deb yozib qoldirgan Habib o'zining Instagram sahifasida. Barselonaga Willian kerak. Chelsea yarim himoyachisi Willian Barselonaga o'tishi mumkin. Mundo Deportivo xabariga ko'ra, Kataloniyaliklar Willianning o'yinlarini anchadan buyon kuzatishadi. Agarda Chelsea bilan shartnomasini uzaytirishdan bosh tortsa, Barselona u bilan shartnoma imzolashga harakat qilib ko'radi. 31 yoshli Xabekning aristokratlari bilan shartnomasi 2020 yilga qadar davom etadi. Ushbu mavsumda braziliyalik Chelsea'da 6 o'yinda qatnashib, 1 gol urishga muvaffaq bo'ldi. Sergio Ramos Barselonaga qarshi o'yinni o'tkazib yuborishi mumkin. Real sardori chetlatilishi mumkin. Qirollik klubi himoyachisi Sergio Ramos La Liga 7-turdan o'rin olgan Atletico Madridga qarshi bahsda hakamni haqorat qilganlikda ayblanib, 4 uchrashuvga chetlatilishi mumkin. Agar shunday bo'lsa, Ramos La Liga doirasida Granada, Mallorca, Barcelona hamda Leganesga qarshi o'yinlarni o'tkazib yuborishga majbur bo'ladi. Umar Eshmurodov terma jamoaga qo'limdan kelganicha yordam beraman. Nasaf klubi sardori Umar Eshmurodov O'zbekiston terma jamoasining oktyabr oyidagi yig'iniga chaqirildi. Shu munosabat bilan biz futbolchi bilan suhbatlashdik. Faoliyatingiz davomida birinchi marta O'zbekiston milliy terma jamoasiga taklif etildingiz. Buni eshitib nimalarni his qildingiz? Birinchi navbatda bundan xursand bo'ldim. Mehnatlarim besamar ketmayotganini his qildim. Terma jamoaga qo'limdan kelganicha yordam beraman. Klubdagilar ham ilk bor terma jamoaga chaqiruv olganimdan so'ng meni tabriklashdi. Ro'ziqul Berdiyev terma jamoaga chaqirilgach qandaydir maslahatlar berdimi? Menga alohida hali maslahat bermadilar, ammo yig'ilishlarda doim terma jamoaga chaqirilgan futbolchilarga boringlarni berib o'ynanglar, terma jamoaga yordam beringlar deb aytadilar. Terma jamoaga markaziy himoyasida raqobat haqida qanday fikrdasiz? To'g'ri, Anzur Ismoilov terma jamoadan ketdi, ammo sizdan tashqari Igor Kremes, Islom To'xtaxo'jayev va Rustam Ashurmatov, Doston Tursunov kabi futbolchilar ham bor. Terma jamoa bo'lgandan keyin eng kuchlilar chaqiriladi. Shu bois raqobat bo'lishi aniq. Futbolchilar mashg'ulotlarda ishlashadi. Murabbiylar esa kim o'sha payt yaxshi tayyor bo'lsa, o'shani maydonga tushirishadi. Vadim Abramovning o'yin uslubidagi qaysi jihatlari ko'proq yoqadi? O'zbek futbolchilariga va muxlislarga to'p bilan o'yin yoqadi. Buni rad qilib bo'lmaydi. To'p bilan o'ynash o'zbek futboliga ham mos deb o'ylayman. Nasaf Superligada so'nggi turlarda omadsiz natijalar qayd etmoqda. Bunga nima sabab bo'lmoqda? Bu narsani ko'p o'ylayman. Tarkibimizda yosh futbolchilar juda ko'p. Bundan tashqari ko'plab futbolchilar milliy va olimpiya terma jamoasi yig'inlariga borib kelishmoqda. Masalan, sentyabr oyidagi FIFA kunlarida shaxsan men 3-4 kun dam oldim. Termaga chaqirilganlar esa umuman dam olishmadi. Futbolchi baribir dam olib turish kerak. Charchab qolgan futbolchilar o'zining eng yaxshi o'yinini namoyish eta olishmaydi. Tolibjon Qosimov suhbatlashdi.